Ama ya salom dostlar, rap kanalımda hoş geldiniz. Sizlerini ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Dostlar, reaksiya videoları qilyapmiz, bilasizlar, qo'shiqlarga, raplarga. Bugün dostlar, reaksiya videomuz biroz farklı bo'ladi, yani qanday farklı bo'ladi. Dostlar, bazı dostlarımız menga Instagram'dan yozishdi, aka dedi, qo'shiqlarga ko'p reaksiya qilyapsiz. Biroz farklı narsalarga ham, videolarga ham reaksiya qiling dedi va bir videonun silkasini tashladi dostlar menga. Videonu 5-10 minutini ko'rdim dostlar va reaksiya qilishga qaror qildim. Reaksiya videomni video nomidan bilib turibsizlar dostlar. O'zbekistonda qanaqadir bir ko'rsatuv bor ekan va reperlarni chaqirishgan ekan o'sha yerga. Qandaydir bir suhbat bo'lib o'tgan ekan. Nomi esa Rap Evolyutsiyasi ekan dostlar. Buni bir ko'rib chiqaman va birgalikda reaksiya qilamiz dostlar. Boshidan aytib o'tayim, video juda ham uzun bo'lishi mumkin. Noto'g'ri tushunmaysizlar degan umiddaman. Ish qilib zerikmasizlar. Hali bunaqa uzun video olganim yo'q edi. Ko'ramiz qanday bo'lar ekan. Orasida ko'p joylarni o'tkazib, tezroq nima qilishga harakat qilaman do'stlar. Xullas, gapni uzatmaymiz. Biz sraz reaksiya videomizni boshlaymiz. Xullas do'stlar, Instagram'da menga mana bu silkani tashlashgandi. Ya'ni bu video chiqdi o silkadan. Rap Evolyutsiyasi 2 ochiqchasiga gaplashamiz degan video ekan dostlar, xullas boshladik. O'zbekistonga 22 yil oldin kirib kelgan, qisqa vaqt ichida ko'pchilikni o'ziga jalb qila oldi, ammo haligacha uni do'stlar tez-tez o'tkazib yuboraman ba'zi joylarini, ya'ni noto'g'ri tushunmanglar. Yoqtirmay qaratgandik, qildik. Mening yurtim TikTok orqali 600 dan ortiq kontent yig'a olgan, yoshlar orasida keng ommalashgan va nick ham ko'pchilik ortasida, demak, muhokama bo'lgan yomon bolani studiyamizga taklif qilamiz. Bad boy. Qachon ustingdan kuldim, ne buncha qiynaysan? Jonimdan ortiq sevaman, etnimi tushunmaysan. San ham harakat qilgin, men bilan yurishga. Azgincha vaqt bergin, sevgimga. Hozirgi qo'shiq sizniki adashmasam? Yomon bola. Ismingiz nima? Bad boy. Siz nima bad boy? Saqingizda ko'p eshitganman. Nima uchun yomon bola? Ну, anglizchadan dars beradigan ustozim yoshligimda o'sha nikni qo'ygan menga. Aha, tushunarli. Qachondan beri ijod qilyapsiz? Va asosiy bundan maqsad nima? Yo'nalishingizda qaysi mavzularda qo'shiq kuylaysiz? Men 2007-yil boshlaganman ijodimni. Ну, to'g'risini aytsam, ko'p ashulalarni o'zim yoshligimda eshitib kelganman. Ma'no yaxshi emas. 13 yil bo'ldi. Ha. Ma'no yo'q ko'p ashulalarda. Men ashulalarimni so'zlarini aforizm so'zlardan foydalanib yozaman. Aforizmlardan. Aha. 2007-yil, bundan demak 13 yil avval. Men maktabda o'qigan paytlarim bad boy. Siz haqingizda eshitganman. 2013-yil 15:3 dramasi bilan tanilganmiz Ko'kchim Moz. Rosa hit bo'lgandi-da 15:3 bori. Eshitmagan odam bo'lmasa kerak u trekt. Zo'rida avariya bo'lib. Abetdan keyin mashinamda ketib tutdim bozordan chiqib bitta qiz. To'xtadi, shoshib qo'lini ko'tarib, qo'lida qizil dasta guli chiroyli kiyingan qiz edi. To'xtashim bilan mashinamga o'tirib, qandaydir bir jahl, g'azab bor. Bor, bor. Rep yo'nalishi buni talab qiladimi? Endi rep aslida rep so'zlari adabiycha so'z bo'lsa, men o'ylashimcha bu yaxshi chiqmaydi. Chunki hech davlatda adabiycha so'zlardan tekst yozilib rep o'qilmaydi. O'zi rep degani qanaqadir voqeani ritmga tushirib o'qib berish. Rep etilmaydi, rep o'qiladi. Nima uchun? Voy. Drama hammasi va buni kim yozadi? Men. O'zi rep degani qanaqadir voqeani ritmga tushirib o'qib berish. Ya'ni именно voqeani emas u, ну ya'ni gapidan jon bir. Rep etilmaydi, rep o'qiladi. Nima uchun drama ham? Ya, uni farqi yo'q, aytiladimi, o'qiladimi, nima farqi bor? Endi uni unchalik mavzuni kattartirish kerak yo'q. Aytiladimi, o'qiladimi? Hammasi. Va buni kim yozadi? Men. Tekstini o'zim yozaman. Nimadan ilhomlanib? Bu hayotda ko'rganlarim, o'sha bo'lgan voqealar aslida menga ko'pchilik, mana bunaqa voqea bo'ldi hayotimda, mana shuni ashula qilib chiqarish iloji bormi deb aytishardi, taklif bildirishardi. Soat 15:3 dramasini men temasini Odnoklassnikda olganman. 2012-yil yoz. Asosan menimcha Bad Boy o'sha qo'shiqlari nima desam ekan, o'sha Odnoklassnik sayt bo'lardi, o'sha yerlardan olinardi menimcha. Va do'stlar, bir minut kutib tursalaring, men bu nimani yoqish esdan chiqib ketibdi, sразу ozi yoqib qaytaman. Endi normalni bo'ldi, yarki bo'ldi. Boyni qorong'ida o'tirgan ekanmiz, bir-birimiz ko'rmay. Yozgan bu tekstni. 2013-yil 15-yanvar kuni uzrep.com saytiga qo'ydim.
Uşandan keyin bir 2 oy o'tib qatga dan, demak, tinglashchilar sonidan daromad topasiz. Da. Qancha tomosha qilishadi YouTube'da? Bizaniki YouTube'da bir 20 milliondan oshgan. Oylik daromadingiz? Oylik oyiga 150-200. 20 millionga 150-200 mi? YouTube o'zidan. $300. Da. Bu ijodga yetmaydi. Bitta shundan o'ziga 200-300 dollar rasxod bo'ladi, aranjirovka CD'ga tayyor bo'lishiga. Va bu qo'shiqlaringizga yomon munosabat bildiradigan haterlar ham yetarlicha. Yetarli. Ularga munosabating o'zi nima qilmaydimi bu Bad Boy studiyosi yo'mi o'zini studiyasi, ya'ni o'zi yasamaydimi hamma narsani? Zinachit yasamasa kerak, chunki aytibdi-ku, xarajatlar katta. Yes. Yomon bo'lsam uzoq yuring, sizga ozor yetmasin. Namuncha suvsan deb suv o'tkanlar yetmasin. Ja o'zidan ketmasin. Kimni kimligini bilib bo'ldim. Yomonsan deganlar uchun hamma yaxshilikni qilib oldim. Tushunarli. Bu ijodingizdan keyin umid qilamizki, ekspertlarimiz munosabat bildira olishadi. Yakzon mana qo'shiqlar, she'rlar, ancha yillik tajribasi bor. Show biznesda ko'pchilik sizni biladi. Xo'sh, repga munosabatingiz qanday? Bad Boy'ni taniysizmi? Qo'shiqlarini eshitganmisiz? Men to'g'risini aytaman. Ekspertizlar nech kishi o'zi berdi? Yakzon Bastakor ekan bu kishi. Ularni men tanimas ekanman. Repga meni munosabatim har doim yaxshi bo'lgan. Bad Boy tanimas ekan, qo'yli. Umuman san'atni har men tanishga majbur emas-ku, lekin bilmadim, men tanimagan odam bormikan. Har bitta yo'nalishiga meni munosabatim juda ham yaxshi. San'at har bitta janri bo'lishga haqli, yashashga haqli. Men shunchaki aytmoqchi bo'lgan narsam, buni qivotgan ishlarini azgina endi aynan bularni aytmayman, hozirgi mana reperlar qivotgan ishlarini mohiyatini azgina tushunib qilishlarini men juda ham xohladim. Buni mana hozir aytayotdilar, rep degani deyotdilar bitta narsani, bitta voqeani gapirib berish, tez-tez o'qib berish deyotdi. Meni bilishim bo'yicha rep rasshifrovkasi bu o'zi rhythmical american poeziya, ya'ni o'sha poeziyani Amerika. Bizda o'zi вообще bu rub bo'lish kerak. Ya'ni ritm, ya to'g'ri, haqli bir tarafdan da rhythmic american poem deb aytilishadi, aytishadi, ya'ni ko'ramiz. Rhythmical o'zbek poeziya. Ya'ni Amerika she'rini o'sha ritmga qo'yib aytish, ya'ni o'sha r a p yoziladi, o'sha masalan uzun so'z, uni har bitta so'zni boshidagi so'zlarni qo'yib rep deb qo'yishganda, ya'ni uni ochilishi esa rhythmic american poem, ya'ni yoki rhythmic african poem deyish ham mumkin, deyilishi ham mumkin, chunki bilasiz, qora tanilar tarafidan ya'ni chiqarilgan rep, o'shaning uchun yo Amerika yo Afrika she'ri, ya'ni bo'ladi shuni ma'nimcha. Ya adabiy so'zlar tushmaydi deyaptilar. O'zbek tili juda ham chiroyli til, boy til. Adabiy so'zlarni tushirib mana bizani rahmatli akamiz bo'lardi Shahzod aka, Radius 21. Juda chiroyli foydalanganlar so'zlardan. Endi hamma majbur emas-u adabiy tilda rep yozishga. Qayerga yozib qo'ygan? Imini adabiy tilda rep aytish kerak deb. Shohruh reper mana ashulalarini yozadilar, Bobur Umarov juda ham chiroyli foydalanadilar o'zbek tilidan ular ham. Shahriyorni juda ham zo'r rep qo'shiqlari bor. Men rostdan bu janrni juda ham hurmat qilaman, lekin men bu janr yoshligi nimadir berishini xohlayman, ya'ni bularni muxlislariga, chunki olaman degan odam oladi, qo'shiqdan, imini qo'shiqdan oladimi, olaman degan odam hamma narsadan oladi, endi imini bulardan yoshlar bilan narsa olsin, olayotgani oladi, olmayotgani olmaydi. Kimdir kayf uchun eshitadi, kimdir biron narsa olish uchun eshitadi, ya'ni muzikani. Imini bilan qo'shiq ochgan vaqtim men masalan hozir uzrepga reaksiya qilyapmiz. Qo'yibman Aslvenda, men bu Aslvenda bir narsa olishim kerak deb eshitmayman u. Yoki massani qo'yib turibman, massadan bir narsani o'rganishim kerak deb eshitmayman u. Men kayfim shuni xohlaydi, tushunyapsizmi? Eshitgim keladi, eshitaman. Tili 20 millionta promotor bo'ladi bizda, masalan, qaysidir yoshlarni kumiri deb o'layam baribir, to'g'rimi? O'sha yoshligi buni o'sha o'zlarini repi bilan nimadir berish kerak. Mening fikrim shuna. Tushunarli, Shuhrat Daryo. Xo'sh, sizni repga munosabatingiz qanday? Hech xohish bo'lganmi rep ijro etaman degan? Agar rep tushunmasangiz, munosabat bildira olasizmi? Men tushunmayman repni. Badiy bo'lmasa. Rep tushunmas ekan u akaxonimiz. Endi tushunmagan odamlarni olib qo'yish ham noto'g'ri da bir tarafdan.
tushunayotgan odamlarni qo'yish kerak deb o'rgan. Badiy so'z bo'lmasa repga tushmaydi. Yo, men bu gapga qo'shilmayman. Men o'ylaymanki, hozir rahmat talqinini chiroyli qilib berdilar, ifodalab berdilar. Amerikacha she'riyatni ritmga solib aytish. To'g'rimi? Men tushunchi shunaqa. Demak, to'g'ri. O'zbekcha she'riyatni ham ritmga solib aytib ko'ring, she'rga yaqinlashing. Majbur emas hech kim unaqa qandaydir adabiy she'rni rep qilib aytishga majbur emas. Bu rep, ya'ni tushunibsan, xohlagan mavzungdan aytishim mumkin. Xohlasang o'zingni hayotingdan, xohlasang ko'chaning hayotidan, xohlasang karuch kalalan kerakgan hamma narsani rep qilib aytish mumkin. Imminni adabiy bo'lishi shart emas. Shuncha shoirlar she'r yozadi. O'shani repga solib ayting, baraka topkur, o'zingiz yozmaysiz, shoir emassiz. O'sha shoirlar siz ne shoir emas, bular zamonaviy shoirda reperlar. Nima bu reperlar shoir bo'lmasin? His qilgan narsani 100 chandon ortiq his qiladi. Bu gapingiz bilan shoir so'zini aytmayman deganingiz bilan siz Hazrat Navoiydek, mana o'zimiz zamondoshimiz Erkin Vohidovdek, Muhammad Yusufdek shoirlarni kerak emas. Bular odobnomadan dars o'tishga kelibdi-da, значит. Kap-katta odamman demoqchisiz. Shunaqa to'g'ri bo'ladimi shu gap? Aytinglar-chi, to'g'ri bo'ladimi shunaqa desa? Rahmat sizga. Bilaytdilar. Voy, bilay, vobshe birdan urib olgandan ko'ra oldiga borib, nima yo'nadi? Bu baqirib nima qilasiz? Men bet bo'yi eshitmaganman shu narsani, dedilar. Endi men maqtanish emas, yo'q otda ketish. Ishonmayman eshitmaganligiga, bet bo'yni tanimasligiga ishonmayman. Bu odam agar haqiqatdan shu repni eshitsa, shu O'zbekistonda yashab turgan bo'lsa, tamam, endi nima demoqchi emasman, tanishga majbur demoqchi emasman. Tanimasliging mumkin, no, lekin ishonmadim men ochiqchasi tanimaganiga. Ishonmasman, 2013-yil bitta shunamizni portlab ketdi, vobshe bum bo'lib. Mani eshitmagan odam qolmadi. Shu bizdigilar ham hammasi hayron qoldi. 2013-yil 15-da. Yolg'on yo'q, eshitganmiz. Haqiqatdan eshitganmiz, ya'ni buni bir bo'ynagiday yo'q, men eshitmaganman deb o'zimizdan bir odamchani yasab olishimiz kerak yo'q. Eshitganmizmi, eshitganmiz deymiz. Ekan uch drama. Xullas, yosh boladan eshitganman. Ottasigachon xullas. Eshitaram, men bitta 1 minut. Daj boshlovchi ham eshitganman deb tasdiqlab turibdi. Okay, 1 minut. Fikrimni bildim. Men agar sizni tanimasligim bu ayb bo'ladigan bo'lsa, nashma aybdor ekan. Yo'q, ayb demoqchi emasmiz, lekin sizni bu yuz ifodangizdan qandaydir negatif nurlar sochilyapti-da hozir bu kishiga qarata. Bilmadim, orasida balki bir narsa o'tgandir-da. Ko'ramiz, eshitdik chaqa xonimizni. Yaman, lekin men agar rep eshitmoqchi bo'lsam, TI eshitaman, Eminem ham eshitaman. Haqiqiy reperlarni eshitaman, uka. Yo'q. Gap yo'q, gap. Bu kishi bu yerda urushga kelibdi-da, значит. Ko'ryapsizlarmi, yuz ifodasini ko'ryapsizlarmi, уже aytib turibdi-da bu yerda hozir. Negatif nurchalar sochilyapti da kamizda hozir gaplardan, shu turishidan daji. Men sizga yomon gap gapirmadim, oke. Men nima demoqchiman? Mana bizda misol uchun O'zbekistonda rep o'sha xapa ham bo'lib qo'ydi teng bo'ldi. Aytlari televizorga chiqishga ham daji ruxsat yo'q edi, litsenziya bermasdi. Men o'sha Odnoklassnik через Odnoklass. Xo'sh, Eminem eshitaman, TI eshitaman dedi-yu akamiz. Eminemlar adabiy tilda aytadimi qo'shiq? Eminem adabiy, Amerikani haqiqiy adabiyotini inasini emdirib olgan repermi Eminem, masalan? Adabiyotda bilet so'kinib she'r yozadimi shoirlar yoki so'kinib bir narsalar? Eminemni qo'shiqlari 90% o'zi so'kinib aytsa, onangni bir narsangni deb bilet. Daji bilet, bilasizlar, konsertidan qaysidir konsertidan bitta oldin ham o'zini radnoy onasiga so'kib nima qilgan odamda Eminem. Keyinchalik uzr so'ragandi, nu o'zini onasini yoqtirmagan reperda Eminem. Klassni orqali kelgan chiriz. Ya'ni o'sha vaqtlar yoqtirmagan, hozir bilmadim. Bluetooth orqali mening MP3lar ham tarqagan. Mana shundan men eshitgan odam klipini ko'rgandek bo'lgan. Misol uchun, men O'zbekistonga yangi stil olib kirganman. Bunaqa stili Shohrux reper ham, rahmatli Radius 21 ham, Shaq. To'ppa to'g'ri. Qo'shilaman. Bu yerda Bedboy degan gapiga qo'shilaman. To'g'ri aytyapti. Xiyor ham, boshqasi ham olib kirmagan O'zbekistonga repda yangi stil. Agar o'sha payt O'zbekistonda meni qo'llash imkoni bo'lganda, men dunyoga chiqardim. Agarda siz badiy kengash chig'irig'idan o'ta olasiz, endi ja dunyoga chiqolmasligingiz mumkin-ku. Endi O'zbekistondan bilmadim, dunyoga chiqish uchun hali ancha yil bor dedi u.
dünyaga chiqmaganingizda ham haqiqatan lekin sponsor bo'lsa balki yaxshi. Lekin o'sha vaqtlarim o'ylab qolardim men bad boyni nimasi uzoqqa cho'zilmasa kerak stili deb. Chunki ular bir hikoyani tushuntirib beradi qo'shiqlarda va u qo'shiqni bir marta eshitasiz. Ya'ni qayta-qayta eshitmaysiz, bir marta eshitasiz, uni mag'zini chaqib bo'lganingizdan keyin qaytib eshitgisi kelmaydi. Masalan, bironta kitobni o'qidingizmi yo bir kinoni ko'rdingizmi, endi bir ko'rasiz. Bo'ynagida nima bo'ladi, o'shani bir ko'rib bo'lganingizdan keyin qiziq qolmay qoladi. Xuddi o'shanday stilda qo'shiq aytar. Lekin qo'shiqlari yaxshi edi-yu, umri qisqa qo'shiqlar edi, o'shanday desam to'g'ri bo'lsa kerak. Qoladigan matnli qo'shiq, she'rdan foydalansangiz, televideniye sizni jon deb qabul qilishi mumkin. Rep yo'nalishi umuman o'zbek telekanallarida yo'q deya olmaymiz. Bizda, demak, mening yurtim telekanalining musiqiy muharriri Dilmurod, marhamat. Assalomu alaykum. Okay, men eshitganman, to'g'risi eshitmaganman demayman. Siz ashulalaringiz eshitganmisiz? Ko'rayapsizmi, eshitgan, ya'ni eshitgan odam eshitdim de, ya'ni u senga yoqib yoqmasligi muhim emas. Ya'ni yoqmagan bo'lsa, yoqmadi menga deyishing mumkin, lekin eshitib turib, eshitmayman deb Boynag'a akamiz qani, men bu yerda qizil kiyimda turibdi. U kishi o'zidan qandaydir anovni yoqib oldi deb, professional bir kishilikdi. Lekin o'zingiz masalan, hozir aytayotgan narsalaringizni uylanganmiz. O'g'lingizga eshittira olasizmi? Yo, bu bo'lgan voqea deb. Vay, savol chaqiri, o'g'lingizga eshittira olasizmi? Majburlab eshittirish kerakmi, eshitmasan? Majburlab eshittirish kerakmi, ya'ni eshitmagan odamga? Eshitgisi kelsa eshitadi, nima farqi bor o'g'li? Eshitsa nima bo'pti, eshitmasa nima bo'pti? Bu o'g'lini nimasini to'g'rilay olmaydi-yu, masalan, eshitaman degan bo'lsa, yashirmam eshitaveradi, masalan, qilma degan ishingni yashirib ham qilaveradi, tushunibsizmi? Noto'g'ri savol. Yo, tushundim, o'shani o'g'lingizga ayta olasizmi? Nima, eshitibmi? Da, eshitdim. Mana shuni eshitgansan deb turdim. Yo'q, men eshitgan dedim. O'sha bilan tarbiya olasizmi? Yo'q, men eshitgan deya olmayman. Ya, tarbiyani men umuman tushunmayman. Tarbiya, reperlar tarbiyachimi? Reperlar sizlarga bir tarbiyachimiz, sen bolangni ne reper tarbiya qilish kerak? Men o'sha narsani tushunmayman, dangalida. Bitta reper, masalan, sen bolani tug'dirib qo'y, tarbiyasi bilan reper shug'ullanish kerakmi? Ya, noto'g'ri narsa umuman. Tarbiyasiga zid, uyoq bu yoq, eshitmasin uni, eshittirma. Sen eshittirmasang ham u borib eshitadi baribir, eshitgisi kelsa. Bilmayman. Vot, o'ziga yoqsa eshit. Televideniye shunaqa narsa. Sizning o'zingizni masalan eshitadigan auditoriyangiz bor. Lekin to'g'ri kelsa qo'yamiz. Undan ham yo'qiga javob bermayman. Avval tushunchimcha O'zbek konsert davlat muassasasi, demak, litsenziya berish kerak. Bu tartib bo'yicha reper hali vaqt keladi. Men sizlarga aytayin, hali vaqt keladi, o'sha endi sekin-sekin o'sishni boshlayapti-da. Vaqt keladi, o'sha televideniyalar u reperlarni orqasidan quvib oladi. Qarab turinglar, men hozir mana shu yerda aytibman, vaqt keladi, o'sha televideniyalar, ko'rsatuvlar reperlar orqasidan quvib yuradi. Siz bilan bitta intervyu qilaylik, bitta ko'rsatuvimizga chiqib bering deb. Hozir prostatak rivojlanmaganda uncha, o'shaning uchun endi tipa bularga bosib o'tkazmoqchi bo'lyapti-da. Endi televideniya degan zo'r narsa deb. Televideniya masalan, men o'zim Turkiyada yashayman. Hech qaysi reper televideniyaga chiqmaydi masalan, hech qaysi. Chiqqanda u televideniyadagilar o'zlari iltimos qilib, bizni ko'rsatuvimizga chiqib bering deb olib ketishadi reperlarni. Ito Amerikada ham xuddi shunday. Masalan, hech qaysi reper masalan, nima qilib o'tirmaydi, bo'ynagida televideniyaga borishim kerak, men televizorga chiqishim kerak. Unaqa muammo ichirdi, faqat O'zbekistonda bor unaqa narsa. Ularni O'zbek konsert qo'llab-quvvatlamaydi degan fikr avvalgi dasturimizda bo'lgandi. Xo'sh, sizning munosabatingiz qanday? O'tgan yili 2019-yilda biz reperlarni yig'ib O'zbek konsert davlat muassasasida yig'ilish o'tkazganmiz. Siz bo'lganmisiz? Men bo'lmaganman, ko'rganman. Ha, ko'rgansiz. Demak, O'zbek konsert muassasasida yig'ilib, ularning takliflarini o'rganib chiqdik. Bu ham alohida bitta san'at. Buni ham barbiki ma'lum bir miqdorda rivojlantirishga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak va ulardan taklif bo'ldi reperlarni konsertini qilish. Biz birlamchi Anhor Lokomotiv parkida bu konsertni festival tariqasida o'tkazdik. Chiroyli bo'ldi. Adashmasam o'shanda ham to'polon bo'lganini eshitgandim men. Yo'q, to'polon emas. Endi baribir hammani yoppasiga olib chiqolmaymiz sahnaga. Ma'lum bir yaxshi matndagi odamlarga ko'rsatib beradigan qo'shiqlarni sahnaga olib chiqamiz. Bular Dilmurod gapirgan gaplar juda to'g'ri. Saviyasiz, matni yaxshi bo'lmagan, ma'naviyatimizga zid bo'lgan ommaviy madaniyatni targ'ib qiladigan qo'shiqlarni biz hech qachon ommaviy axborot vositalariga yoki bo'lmasa konsertlarga ko'rsatishga nima qila olmaymiz. Lekin bularga bitta savol bergan bo'lardim. Hech O'zbek konsert davlat muassasasiga litsenziya
Ondan keyin nega uzr rep ko'tarilmayapti? Nega uzr rep bo'lmayapti? Mana sabab. Olish uchun murojaat qilyamiz. 2014-yil borganman. Mualliflik huquqi degan narsa yo'q-da o'zimizda. Söz erkinligi degan narsa yo'q-da. O'zbekistonga podvolga tushib chap qo'liga qayrilganda gul yopa degan ayol o'tirardilar. Litsenziya masalasida. O'shanda borganimda O'zbekistonga repga dedi, ruxsat yo'q dedi. Rep stiliga ruxsat bermaymiz dedi. Televideniyaga chiqaza olmaymiz dedi. Men orqa kadrda boshqa ishlar bo'ladi-da, ko'ryapsizmi? Aytdim, chiqishyapti-ku dedim. Islaniki jargon dedi. Endi hozir so'zlari deyaptilar. Men ozgincha xirgoya qilib beraman. Ko'z yosh to'kmay onajon hali davron surasiz. Men bir qasr quraman, siz malikasi bo'lasiz. Bu yerlarda pul topdim-u topolmadim mehribon. Mana halol mehnat bilan musofirman onajon. Musofir bo'lmagan inson musulmon bo'lmas ekan. Halol mehnat qilgan odam xor bo'lib qolmas ekan. Musulmon bo'lib tug'ilish o'zi katta baxt ekan. Bu peshona terim bilan yig'ganlarim taxt ekan. Ko'z yosh to'kmay onajon hali davron surasiz. Men bir qasr quraman, siz malikasi bo'lasiz. Bu yerlarda pul topdim-u topolmadim mehribon. Tushunarli, katta rahmat. Misol uchun esdan chiqib ketdi, esdan chiqib ketdi. Musofir degan qo'shiq edi bu, adashmasam eshitganman buni. Mana Rossiyaning katta shahari xo'limizga teng kemas degan joylari bor, misol uchun. U yerda hech qanaqa ruscha so'z ishlatilmagan. O'sha ashulamda, misol uchun. Men borganman o'shani ko'rdim. Bu yo'nalishni ming cheklamang, ming daromad topishmasin, baribir to'xtashayotgani yo'q. Mana birgina misol 13 yildan beri faoliyat yurityaptilar va navbatdagi studiyamiz mehmonlari xo'sh, qancha daromad topishadi, qancha xarajatlari bor birgina qo'shiqni demak yaratish uchun degan savolga bizda maxsus video bor, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Bizda ertalabdan kun boshlanmaydi, xizmat ko'proq kutdi bo'ladi. Tunda ijod qiladi reper. $300 1000 dollargacha ishlar qilganmiz. Estrada vakillariga o'xshatib yuradigan odamlarga juda ham ko'pchilik farqi yo'q. Tunda ijod qiladi. Yaratish uchun degan savolga bizda maxsus video bor, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Bizda ertalabdan kun boshlanmaydi, xizmat ko'proq kutdi bo'ladi. Tunda ijod qiladi reper. $300 1000 dollargacha ishlar qilganmiz. Estrada. Bu kim bu boynagi anu bolaga o'xshatibmi? Ism yozganmikan deb orqaga qaytardim boynagi. Dior Pro bilan Dior Production bilan dislashgan bo'la olmasmi bu? Lil Gangstan deydi. Vakillariga bu mikrofonimizni Rod Kalankala. Kimis marhamat. Bu yo'nalishdan. O'zbumi? Yonidagi boynagi mana shu edi, değil mi? Ekranda ko'rsatilgan bo'ldi shu edi. Daromad qayerdan? Hammaga assalomu alaykum. Asosiy daromadam, boshqa daromadam shu anaqadan, chunki menda boshqa shu rep sohasidagi nima deydi, mutaxassisligi deylik, qo'shtirmoqchida mutaxassisligi nisbatan menda vohli boshlangan, juda ham 15-14 yoshimda bu narsa bilan. Men hech qachon isponitel, ya'ni ijrochi bo'lishni orzu qilmaganman. Men isponitel bilan ishlashni orzu qilganman. Bu o'sha emasmi, Lil Gangsta emasmi bu? O'sha after yoki bo'lmasam prodyuser deydi-ku. Bizda prodyuser noto'g'ri tushunishadi. Administrator deb o'ylaydi yarim xalq, yarim xalq sport. Qo'shtirnoq ijodida mutaxassis deganim qo'l bola ijod deylik. Mana yagizon siz yaxshiroq tushunasiz. Underground degan narsani hech qanaqa litsenziyasi bo'lmasdan turib, fokus bilan ish qiladi. Sluh va fokus bilan ish qiladiganlar. Katta rahmat. Uzboom ham yoshlar orasida yaxshigina taniqli ekanligidan xabarim bor. Xo'sh, nima uchun taxallusingiz Uzboom? Eshitganmiz uni ming marta aytgani. O'zbekcha repi. Shu Uzboom ma'nosi. Xo'sh, 10 yil davomida nimalarga erishdingiz? 10 yil davomidami? 10 yil davomida. Hech nima yo'q. Uzboom bo'lib. Shu faqat Uzboom bo'ldim deb ko'rasizlar, 10 yil davomida rep o'zimizda odamlarda 10 yil umri ketyapti bor-ku, befoydasiga. Uzboom nomiga erishdim. Ko'rdim do'stlar, qo'shiqlaringizni ko'pchilik taniydi, lekin hamma ham sizni ko'rmagan. Chunki demak televideniyaga chiqishga imkon bo'lmagandir. Maqsad hayotiy replarni olib chiqib berish, keltirib berish. Birgina savol, nima uchun o'sha joyni o'tkazib yubordi, shunga kesib tashlashib shekilli? Biz bilganimiz faqat o'sha Shohruh rep va Shahriyor.
Nima uchun ana shunday qiyofalar, ana shunday yuzlar O'zbekistonda tanilmayapti, yuziga chiqmayapti? Endi Shohruh bilan Shahriyor lichni o'zini nimasi bordir, plani, maqsadi. Endi ular bizga o'xshab undergrounddan chiqmagandi. Ha, endi aytmoqchiman, ular showbiz deb ayting, demoqchiman. Ular shu mablag' evaziga erishganmi bu narsaga? Bizga qorong'i. Bular nöldən tırmaşıb çıxan reperlər də bular. İndi ular bilmədim tanka ilə çıxdanmı indi kim bilər. İndi tanka ilə çıxmasa o dərəcələrə yetmərdi. Mən ular haqqında heç nəsə deyə bilmirəm. Mən özüm haqqımda sorayım, özüm aytdım. Yoxladı. Uzbunga yoxladı o sualı. Mərhəmat, mən şu suallara mütəxəssislərdən cavab almaqçıyam. Əgər mətndən qiyinçilik boladigan bolsa, mərhəmat, Uzbek Konsert dövlət müəssisəsinin eşiği daima açıq. Bizda alohida repertuar bo'limi ishlab turibdi. Matn bo'yicha mutaxassislar bor, matnlar taqdim etiladi. Agarki yo'q, o'zimiz yaratib qo'shiq olib kelamiz deydigan bo'lsa, unga ham marhamat. Qo'shiqlarni olib kelsin, bizga badiiy kengashga ijodiy ko'maklashuvchi vakillar guruhiga kirgizaylik. Albatta, nimaga uni sizlarga qo'shiq olib borsa, manar bunaqa bo'lib qopti, manar bunday bo'lib qopti deb qaytarib yuborasizlar-ku. Rivojlantirib, nimaga ommaviy axborot vositalariga ko'rsatmasligimiz kerak. Taklif bilan chiqsin, biz har doim bajonidil. O'zbek konsert sizlarni qo'llab-quvvatlayman deyapti. Sizlar nima uchun bu imkoniyatdan foydalanmagansiz? Foydalanganmiz, haqiqatan to'g'ri aytdilar. Eshigimiz ochiq deyishgan. Men Botir aka degan shoirga yozganman, lichni o'zlarining Telegramlariga yozganman, matnimni ham tashaganman, ko'rib bering deganman, noto'g'ri joyi bo'lsa to'g'rilab bering ham deganman. Iltimos tarzida ham qilib ko'rganman, kerak bo'lsa jahl bilan ham gaplashib ko'rganman. O'chirib tashaganlar hamma perepiskalarni. Men o'zimni matnimni tashaganda bo'lmaydi bu nima bu deganlar. Bu rep deganman. Shunda bunaqa bo'lmaydi deganlar. Qanaqa bo'ladi siz ayting menga, bering yoki nimadir deganman. Uni qanaqaligini o'sha yerdagi boynagi ekspertizlardan so'rasangiz aytadi, vobshe qandaydir bir adabiy tilda bo'lish kerak ekan. Menga hech qanaqa nima bo'lib, положительный kelmagan. Demak, bu gaplaringizdan xulosaki, sizni so'zlaringizni o'sha Opa'ya mikrofon yok mu bunu? Pişir. İçinizdeki dertlerinizden, özünüzden başka, özünüzden şu saha vakillerden başka hiç kim demek düşünmedi. O deyin kızı ki, Batır ki ben teşekkür ederim. Ben hakikaten eşiğimizi açıp değişkeni için müracaat kurgayım ben. Şimdi o azı şiir, Ahad Kayyum ki bu ya. Sakskat doğru mu? Onu bilme geldi Ahad Kayyum ki'ligini de. Ben yetmeyeyim ben doğru Ahad Kayyum ki'ligini. De bo'lmaydi bu deganlar. Ahad Qayyum she'rlariga qanaqa qaraysiz deganimda bo'ladi deganlar. Bu gap yo'q lekin. She'ri desam, keyin tushunib qolganlar, shuni balki shuning uchun o'chirib yuborgandirlar, bilmayman. Lekin u she'ri davomini to'g'ri o'zim yozganman, o'zim davom ettirganman, menga ilhom bergan o'sha she'r. Pazorda, bular ko'ryapsizlarmi? Orqa planda nimalar bo'lib o'tyapti? O'sha shulaman, ko'pchiligi meni tanitgan. Hozirgi savolga meni javobim bor dedingiz, marhamat. Men 2014-yil borganman. Menga bitta she'r berishgan. Achchiqing lab uchida, arazing lab uchida achchiq araz qilasan, bir nima bir. Ana rep. Boynagilarga aytishga edim, mana shunaqa rep deb. Kulguli bir she'r berishgan menga. Men shuni litsenziya berishadi. Litsenziya olganingdan keyin o'zing aytgandagi sekin qo'shib boraverasan. Biz internetimizga nima bo'lyapti? Nima jin uryapti bu internetga? Keyin biz senga badiiy kengashdan o'tkazamiz. Men bu gapingizga aslo qo'shilmayman. Endi qarang. To'g'ri, siz o'zi bir rep tushunmas ekansiz. Tushunmay turib endi hadi fikrlar bildiravermang. Endi tushunmagan bo'lgandan keyin bunday qilib o'tirish kerak emasmi? Agar sizga ham yaxshi she'r kerak bo'ladimi? Ulari. Mana buncha kichkinagina 4000 so'm turadigan, 2000 so'm turadigan broshyurkadan boshlab 70000, 80000, men nari borsa bizda eng arzon narsa kitob. Nari borsa 100000 so'mga katta 3ta tomliklarni olasiz. Masalan, Erkin Vohidovmi, Abdulla Oripovmi, Zebo Mirzayeva, Sirojiddin Said. Yo'ma, nimalar deb tashlayapti bu? Iqbol Mirzomi yoki
Mana siz hazır başınız mı ne? Ya bunu özüyem şair, bunu özüyem şair, özü şiir yazarlardı. Çün mü yapsız mı? Hemen şunu yaptı bitti, siz şunu mu yapsız? Bunu özü şiir yazarlardı, bu broga var bir şiirin alışı şart demez. Yapsız da bu familyeler sizge zerkarlı tüyülü yaptı. Lekin siz okuyun. Zerik miyisiz? Oku, adam bulasın, oku dedi. Oşende. Adopnamadan ders verişke kepti diye öz olur. Zerikerli tüyülmesin mi? İltimas kılaman. Lekin siz okuyun kupra oşi şiirleri, şiiri kitaplarda okuyun da aynen oşi kitaplardan. Oluyla mavzunu. Mümkün mü? Kılıyla maza kılamız, iştahımız. Siz kitabı şiirlerden oluyla doğasınız. Rap diyene boy ettim. Bize rapke bugün vakiyene uzumuz keltirip, şey, çüntürü bir işimiz gerek. Biz hani rapimizi eşitotken adam, şey vakiyene on son çünü oluş gerek. Hozir kitobiy she'rlardan qanaq qilib biz rep chiqazamiz? Xo'p, ikkiga qaysi davlatda o'sha kitobdagi she'rlardan olib, ya'ni rep qilishgan? Men ozgina fikrim bor edi. Birinchidan boyagi bitta gapingizga, shu men dedingiz O'zbekistonda rep yo'nalishda вообще yangi stil yaratdim dedingiz. Aha, okamizni eshitdik-chi, okamizga navbat kelgan. Sizdan oldin ham bo'lgan voqealarni aytishgan. Shahzod Kam aytganlar, Shohrux reper aytgan. Aha. Juda ham ko'p reperlar oldin ham bo'lgan bizani paytimizda Hit Sharq, keyin Al-Vakil degan. Siz nima shu Bedboyga gapirsangiz bunday boynagida yuzingizdan bir negativ nurlar sochilyapti. Qilishgan sizdan oldin bu narsa. Siz yengillik bitta Amerika ochmadingiz birinchidan, ikkinchidan. Qaysi biri, qaysi biri aytdi o'shanda Bedboyga o'xshab, Bedboy stilida qaysi biri aytdi nima bu yerda? Aytasizki, kitoblarda yo'q shunaqa bo'lgan voqealar, kitoblarda bor. Kitobda bor bo'lgan voqealar yozdi. Mana Abdulla Oripov she'rlari, Tolib aka adashmasam, mana bor ekan, yo'q ekan, och ekan, to'q ekan, qadim o'tgan zamonda. Ha, endi bundan keyin o'shanda rep aytadi, bo'ldi. Endi bo'ldi. Siz nima deysiz shu? Onasini yuragini bergan qiz haqida bu ham bo'lib o'tgan voqea, agar prosta bilmasangiz sizga aytib qo'yaman. Yaxshilab o'qib qarab qidirsangiz bor. Aha, endi kitoblardan qaraydi, birinta hikoyani rep qilib aytib beradi. Bo'ldimi? O'shanda sizlar rep deb o'ylaysizlarmi o'sha narsani? Ikkinchidan, ukeli bitta narsa, xafa bo'lmanglar. Hamma zamonlarda shunaqa bo'lgan. Hamma zamonlarning o'zini muzikasi bo'ladi. I o'sha zamonda yashagan odamlar baribir o'zi eshitgan muzikani to'g'ri deb qabul qiladi. To'g'ri? Aha, to'g'ri. Nima masalan, sizlarni muxlislar ham ertaga chiqib, baribir kim dum bu bum baribir zo'r deb aytadi siz. Yo'q, O'zbekistonni ham tanimayapti-ku bu. Sizni ham aytadi. Okamizni qaysi planetadan olib qo'yishga? Plutondan olib qo'yishgan shekilli. To'g'ri, masalan, sizlarni muxlislar o'zini zamonni, masalan, Ummonni ham bizni qabul qilmaganmiz, lekin milliardlab muxlislar bo'lgan. To'g'rimi? Ular ana sizni qabul qilib, qabul qilmasligingiz u sizni qo'lingizda emas, u tushunasizmi? Eshitayotgan odam eshitadi. U Ummon bo'lsin, Bedboy bo'lsin, Uzbon bo'lsin, farqi yo'q, sizni qo'lingizda narsa emas u. Eshitaman degan odam itak eshitadi. Qasi muxlislar. Men aytmoqchi bo'layotgan narsa, masalan, bular hozir 2 3 ta ana Ummonni qabul qildi. Nimasini qabul qilmadingiz? O'shani aytingchi menga, nimasini qabul qilmadingiz? Ana o'sha Uzbon Ummonlar siz aytganchalik qo'shiqlar aytardi, masalan, o'shanday adabiy til dedilar-ku. Uni ham qabul qilmagan ekansiz, sizlarga nima bo'lsa qabul qilasizlar, o'shani aytinglar. Qasini replarini o'qib berdilar, o'sha boshlanganda bu narsalar deb kirib keldilar-ku, qo'shiqlarni qo'ygan. Hozirgi yoshlarga nimadir beringlar deyapman, boshqa narsa aytmayman. Bo'ldi, yoshlarga beramiz biror narsa. Nima beraylik? Nima beraylik? Nega iminni yoshlar reperlardan bir narsa olish kerak? Savol. Nimaga reperlardan borib bir narsa olish kerak? Borsin kitobdan olsin. Borsin kitobdan olsin, kutubxonadan olsin, ne iminni reperdan olish kerak? Ne boyna kinolar chiqaryapsizlar bilan, xuyovi kinolar bilan, mavzulari bilan, bo'q mavzularda bilan qo'pol bo'lsam aytinglar. O'shalardan o'rnak olsinmi? O'shalar biror narsa beryaptimi masalan? O'sha O'zbekistonda qanaqa bilan
Kopal bosayım eğitimle koşnum bile bile berişip koydum. Kaynatan bile tarıp koydu. Uyak kıldı. Bir bile şular bile mavzum bile. Oşalardan ola yaptım yani. Ne ola eğitimi yapsalar bile. Ne böyle rapperlerge bular. Bilmedim bu kursatudu meyi anı kadar boyluyordum. Kandaydır bir rapperlerge imtiyazlar. Kandaydır bir onarsalardı. Şu halkıladı deysem. Bular bağırısı negatif nöme fikir bildiriş için gibi dedi. Bular bütünle boyuna icat kılıkken adam diyeyim icattan sondurup hafızalasını pır kılış için yığılıp alışkın şekilde. Yani hiç kaysından hala bir icabi bir teklif giymedi mesela. Normalli bir teklif giygen yok. Bana şunu mündeye kılaylık, bunu mündeye kılaylık. Ya promotion diye neresi yok uzumuzda. Muhalliflik hukuku bu bir şey yok uzumuzda. Ya bu rapper kendi YouTube bile pul tuğlaması anılar ya. Pras motoru ya. Bu bir şey kem muhtarda tuğlaydı zina için. Tuğlasıyım. Hani bu kayırdan kurtarılsın bu rapper giygen. Oşa kılıkken icadın arkasından pul işlese, sıfatlı işler çıkaradı mı? Pul buluş gereği mi oşan için? Hadi baksın bu kılıkından ki MP3'yi çıkaradı, boş çakıladı. İcad, hem kılıç gereği. Kötü rahmet. Ne mi? Kuz olduğumuz gibi yani, fakat... İyi. Minor, minorun var ekanı bir yerde. Kırmakçıydım. Uzbekistan'daki rap, hazırki günde ne mi? Ko'z oldimizga kelgani faqat chala shoirlar, so'kinishlar, o'g'irlangan minusiga qo'shib estradadan quvg'in qilingan janr, taqata. Yillab davom etgan bachkan olishuvlar. Qora freestyle otishdi o'sha. PR qilib topilgan shovshuvlar. Agar estrada osmonida yaroqlasa yulduzlar, shu yulduzlarning suvdagi aksi bular. Hozir bularga nima uchun qarab aytdingiz? Ha, yo'q yana. Oddiy qo'shiq gapira olmagan gaplar, notaga solib bo'lmas taktlar, har ikkita gapida ehtiyot bo'lmasa propagandaga sanalgan vaqtlar, litsenziyaga to'lash shart bo'lgan har son. U chet el reperlari osmonga chiqishdi, a bizkilar hali ham sarson. Yashashdi doim poddershka kutib, hayot tarafdan emas, san'at tarafdan. Erishgani bo'ldi qoyil, tasanno, lekin san'at tarafdan emas, fanat tarafdan. Qiyos qilib aytishim mumkin bir nechta yulduzlarni. Anama sababdan biz underground nima biz sizlar uchun yer qunduzlarimi? Biz hali tirikmiz. Mana biz e'tibor ovchisi. Bizga qara hurmat bilan chunki biz she'riyat davomchisi. Ortimizda Ahad Qayyummas yozib bergani dollarga tekst. Bizga bu hayot ustoz yoqmasa nextga es. Sizlarga begonadir yangi so'zlar. Most begonadir. Tipa gun sound. Eski davrda omon qolinglar, a biz yangi davrimiz. Round. Respekt! Respekt! Gap bo'lishi mumkin emas. Hozirgi, demak, matndan o'zingiz uchun tegishli xulosani chiqarib oldingiz degan umiddaman. Marhamat, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Bular aytdilar, haqiqiy reperlarni eshitaman. Haqiqiy reper deb kim baho beradi? Bular necha yil davomida san'atda rep yozib keladilar, beat boyni men ham maktabda eshitganman. Yeah. Ko'rdilar mi? Bir bekorga aytmadim-da, u tanimagan odam yo'q debman, u aka o'zidan odamchani yasab oldi-da, prosta taqqandaydi. Ularim ham eshitgan. Agar bular yomon rapper bo'lganda, biz eshitmasdik. Bular aytganda fanatlari, muxlislari tan olgan. Bularni. Siz hozir 1 daqiqa. Yo'q. Siz endi jim o'tiring, endi sirozi tabriklashib o'tmasdan. 1 daqiqa hozir fikrimni oxirigacha yetkizsam. Eminem T.I.'larni eshitaman dediz. Ularni matnini o'zbekchasiga o'g'irib bular aytadigan bo'lsa, eshitarmidingiz? Ha, qarang. Eshitarmidingiz sizga savol. Ha, eshitarmidik. Men ham orada gapirib olay. O'zbekchasini bitta tarjima qilib qo'ysam, bular orasida bular yarmidan ko'p so'kinish bo'lib yotibdi bular. Birinchidan, men hech qachon muzikada kim-kimni eshitishi bo'yicha bahslashmayman, nimaga? Muzika bu dit. Agar sizga bu bola yoqsa va menga masalan Nina Simone yoqsa, men sizga hech qachon isbotlab bera olmayman, shu Nina Simone bu boladan kuchli, siz ham menga isbotlab bera olmaysiz, to'g'rimi? Meni didimga T.I. bilan o'sha Eminem yoki meni Lil Wayne o'shalar ko'proq, значит, tushgan. Voy, bilan Lil Wayne dedi, Lil Wayne. Lil Wayne deb sanoqsiz jinoyatlar, sanoqsiz noqonuniy qurollar, sanoqsiz doğru sotuvlari qanchadan qancha jinoyati bor odam. U reperdan ko'p katta jinoyatchi Lil Wayne'lar, bilasizlar. Bu odam endi o'shalarning tarafini olyapti-da, o'shalar normal reper deyapti. Nima qilsa endi bular chiqib ko'chaga odam o'ldirsinmi? Noqonuniy narsa sotsinmi?
noqonuniy ishlar bilan shug'ullansin. Nima qilish kerak u sizning ko'zingizga kirish uchun? To'g'rimi? Sizni dedingizki, bu bola ko'proq yillab qamalib chiqqan reperlar deyapti-da, qamoqda bir umrini yarimi o'tib ketgan reperlar. Yo, gap bizda ketmadi. Gap bizda ketmadi. Gap siz haqiqiy reperlarni eshitaman degan narsa bu ishqim. Haqiqiy reperlarni eshita. Masalan, men uchun haqiqiy reperga daje rahmatli shu radius 21 kiradi. U siz uchun, u siz uchun kiritgan bo'lsa, qolganlarga bular kiradi. Tushunyapsizmi? Aytyapsiz-ku, musiqa bo'ynagidagi music tortishilmaydigan narsa, vukusga bog'liq, deyapsiz-ku. Siz uchundir u. Tushunyapsizmi? Boshqalarga bular hozirgi. Hozirgi mana yoshlarni men eshitaman. Men qutot ijodini qilsin, xalqqa taqdim qilsin, muxlisi qilsin. İnternetten bu mu yaptıken balar o videodan bu yaptıken katkı politiken joylar. Boyna mi internetten ne buluyorum? Otkız varsa doğru bu kit yaptı. Kim bulanı kollab kuatlaş kere? Mümkün mü? Bize şimdiden padderçi kutu otkanımız yok. Bize ge bitten arsa kere, bize hani yazgen tekstimizi egeli hukuk verilsin. Uzumuzu kilgen biz ispatla oluyorduk. Katta bu seyem. Misal uçun. Litsenize şartamaz bize ge. Muallifli hukuk kerak bizani yozgan she'rimizga, o'zimizdan she'rimizga o'sha hukuk kerak. A sizdan kimdir olib qo'ydimi o'sha huquqni? Bermaydi-ku bizaga o'sha narsani. Misol uchun. Ya'ni bu aytmoqchi bo'lgani, betboyda anaqa bo'lsa kerak, bo'yna piratskiylar ko'payib ketyapti-yu masalan, hamma yoqda. Bular muallifliq huquqi yo'q-da masalan. Bularni qo'shig'ini bo'lsa masalan, liboy saytlarga qo'yaversangiz ham bo'ladi, o'zingiz sotsangiz ham bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mualliflik huquqi degan narsa, ya'ni o'shanaqa narsa. Mana tasavvur qiling, siz ijod qilasiz yoki bironta mutaxassislikni egallagansiz, sizni o'sha davlatingizda mutaxassis sifatida tan olishmasa. Qanchalik yoqimli. Opa, aka hozir misol siz aytdingiz, bular gapidan tushundim, qanaqadir poddershka kutib yashashyapti hozir kimdandir. Yo, unaqa paytlar o'tib ketdi. Hozir biz hech kimdan poddershka kutmaymiz. Na litsenziya kerakligi bor, na boshqa narsasi kerakligi bor. YouTube bizga misol dostoyni hamma narsamizni, mualliflik huquqimizni ham himoya qilib beryapti, to'g'rimi? Hozirgi o'sha gapingiz noto'g'ri. Hozir kirib kelganingizda bizani qo'llab-quvvatlamadi bir narsalar deb gapirdingiz-ku. Shunaqa paytlar bo'lgan. Ha, qo'llab-quvvatlamadi. Kim sizni qo'llab-quvvatlash kerak? Siz faqat o'zingizga ishonishingiz kerak, o'zingizni ijodingizga ishonishingiz kerak, to'g'rimi? Masalan, men ham boshlagan paytimda, men ham shoir bastakor bo'lib boshlaganman, to'g'rimi? Men ham masalan, studiyalarning eshigini tegida oylab turganman, men qo'shiq yozaman, meni she'rim olinglar deb. O'zim uchun o'zim bu kishi qo'shiqchi ham ekan, buni qo'shig'i bormi buni? Bu qaysi qo'shiqda aytgan o'zi bu? Uzr aka, men ham sizni hech tanimas ekanman, lekin endi bu bir ayb bo'lmasa kerak, endi siz ham to'g'ri tushunib olaverasiz endi. Uzr. Ayıp o'tdi bizdan, tanımasa ekan ben sizi. Kızım hareket qilganman. Ben hiç kimden poddershka kutmaganman. Bolalar, men sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, ijod qilinglar, chiroyli ijod qilib, xalqqa taqdim qilinglar deyapman. Men bu napravleniyani juda ham yaxshi ko'raman, bu yo'nalish rep. Katta rahmat. Bu tushunarli, katta rahmat, tushunarli bo'ldi fikrlari. Minor sizga murojaat qilmoqchiman. Akamiz, значит, sekin, naqa bir rega o'tkazib olib, zadniga bo'lsa yaxshi. Men mendagi ma'lumotlarga ko'ra, sizning fikringizcha O'zbekistonda reperlar yo'q. Men O'zbekistondagi reperlarni eshitmayman. Men faqat Radius 21 da eshitardim, rahmatli. Juda ham chiroyli yozardi, kitob tilida yozardi. Lekin hozir O'zbekistonda reperlar yo'q. Rep o'lgan deb hisoblayman. Bilganingizga sabab nima bo'ldi? Chunki O'zbekistonda rep o'lgan deb hisoblayman. Aha. No, endi hozir jonlanyapti, chunki hozir YouTube ishga tushdi. Ko'p olqib aytganda, ma misol oxirgi marta qachon televizor ko'rganimni esla olmayman. Yo'q, o'zimga o'xshagan tanishlarim ham. Hozir hech kim televizorga nima qilmay qo'ydi. Xo'p, tushunarli. Yaqinlaringiz, ota-onangiz, buvilaringiz sizni eshitishadimi? Ha. Ularning munosabati qanday? Yaxshi. Sizni tinglovchilaringiz oilasi bo'lgandan keyin kanishni qo'llab-quvvatlaydi dedi. Asosiy yosh auditoriyasi qanaqa? YouTube statistikasiga qaraganda 18 yoshdan 33mi, 32mi shunaqagacha belgilab qo'yadiki, shuni orasida. Tushunarli. Marhamat. Mana bular hozir aytyaptilar, O'zbekistonda rep o'lgan deyaptilar-da. Bu yoqqa lekin asosan repchilarni chaqirishgan. Siz o'zingiz bularning nomidan ham javob beryapsiz-da. Sizga boshqacha tuyulmayaptimi? Rep o'lgan deb o'zingiz ham mening nomidan javob berishingiz. Men mendan o'zimni fikrimni so'rashdi, o'zimni fikrimni aytdim, maylimi? Siz o'zingizning fikringiz rep o'lgan deb endi
Bir taraftan doğru aytdı da rivojlanish bo'lmayapti-ku. Endi mana sekin-sekin bo'lyapti deb o'zi ham aytdi. Endi masalan sekin-sekin yana harakatlanib boshladi. To'g'ri aytyapti-da endi nimasi xalati tushunildi-ki sizga? Siz bilan atrofingizdagi hamkasblaringiz ham o'sha birlashib tushunmaydigan so'zlarni aytayotganlar. Men hozir xolasam, menga chiqib o'rtaga chiqdim. Misolda Gitler tirik mani fikrimcha desam ham, lekin bu men hammaning nomidan gapirdim degani emas. Bu o'zimni fikrim aytdim degani. O'zingizning fikringizdan ham boshqalarning javob berib olmaydi. Mana shu ko'rinish haqiqiy reperlarga xos, reperlarga xos. Shu rep o'zi dunyoda tajribasi. Kulishchani ko'ryapsizlarmi? Boynagidek mensimagan kulishchada men yonidagini hozir ko'rsataman avval. O'zingizning fikringizdan ham boshqalarning javob berib olmaydi. Mana shu ko'rinish haqiqiy reperlarga xos, reperlarga xos. Shu rep ko'rishsan, kulishchani ko'ryapsan deydi boynagidek. Pastga urib kulishda bu boynagidek, ya'ni kulishi bilan yerga urishda bu, mensimasdan kulganlikda bu kishini kulishi. Eshitdikchi bu reperlarga xos bir narsa deyapti bu kishi ham. O'zi dunyoda tajribasi. Taniyman men buni ham. Avvallar shu biz kichkinalik vaqtimiz ertalabdan soat 6 dami 7 dami bitta ko'rsatuv bo'lardi. O'shanda chiqardi boshlovchi edi bu. Ha, teleboshlovchi deb qo'yibdi-yu. O'zi lug'aviy ma'nosi urish, qichqirish, o'jarlik, qaysarlikni bildiradi-da mana shu o'zi minor. Bu qichqirish, g'azabdi. U nima desam ekan, boynagi hissiyotni berish uchun. Tushunyapsizmi? Masalan, biror narsaga reaksiya bergan vaqtda reper uni so'zlari bilan ham obrazga kirib aytadi-da masalan, tushunyapsizmi? Birovga masalan bir narsani baqirib tushuntirasanmi bironta mavzuni? Xuddi o'shani tushuntiradi, ya'ni agressiv bir shaklda. Bunday nom bilan lekin majorniy kayfiyatda ukamiz, majorniy. Yaxshi, men masalan sizlarga xayrixoh emasman yoki sizlarni taqiqlab yoki yomon ham deya olmayman. Bilaman, vaqtida biz ham yosh bo'lganmiz, biz Sisi ketish yoki bo'lmasa Sandra, Abba, Bonemlar eshitganmiz, bizni ham shunaqa taqiq qilishgan shart emas, g'arbga havas bu yaxshi emas deyilgan. Lekin nashora dunyo shunaqa tuslanadi, sekin-sekin kirib kelish kerak. Faqat bitta narsa borki, ichingdagi konstitutsiyang bo'ladi, insonni ichki o'zbekliging yo'qolib qolmaslik kerak. O'sha rep bilan bog'liq bo'lgan surbetlik o'zbeklarga yarashmaydi, yaxshi emas. Keyin qaytaveradi bu narsa. Lekin mana underground deyapsizlar, yaxshi qo'lbola san'at bilan chiqyapsizlar. Ayniqsa mana ukamiz hozir tempi, shijoati zo'r. Lekin baribir o'sha mahorat bo'lsa, qanaqa ko'rinishdan qat'iy nazar, repmi, hip-hopmi, va hokazo qaysi yo'nalish bo'lsa ham, mahorat bo'lsa, u boshqacha yoqimli bo'lib turadi. Shuning uchun jizzakilik, o'sha g'arbga xos, masalan, butun dunyo tajribasida reperlar yo narkotik bilan qanaqadir bog'liq bo'ladi, ur-surlar, mashinaqa nimalar bilan qo'shilgan holda tasavvur qilinadi. Shunaqa ma'lumotlar beriladi. Shaxsan men o'zim bilmayman. Men buni qiziqmayman, men milliy san'atdan mazza qilaman. Keling mana shu savolga. Chunki o'zini hayotidan aytishadi-da, masalan, narkoman bo'lsa, men narkomanman deb aytadi-da. Ya'ni Amerikada, boshqa davlatlarda tushunyapsizlarmi? O'zimizda endi kim qanday bo'lsa, o'shanday rep aytadi-da, masalan, nima qilsin endi bular ham biladi. Imina ularga o'xshash uchun shunaqa ishlar qilish kerakmi? Yo, yoningizdagi o'ynagi Yakzon akamiz eshitganmi Lil Wayne'larni? O'sha kishidan so'rasangiz aytib beradi. Javob olamiz. Haqiqatan ham mana shu qo'shiqlarni yaratishda alkogol vositalaridan, giyohvandlik moddalardan foydalanasizmi? Yo'q, bayon. Savolchani qattiqligini qara savolchani. Foydalanmasa ayta olmaydimi, yoza olmaydimi? Zeminiyaga yozgan yaxshi. Aha, yaxshi. Lekin shu rezimiyaga yozildi. Men misol o'zim uchun aytaman. Hech qanaqa alkogol siz aytgandaqa Benazir yuzini yopdi, bizda uning alohida olingan video intervyusi bor. Kechirasiz e'tiboringizni, men to'rga qaratmoqchiman. Aynan mana shu hozir aytgan mavzuing bo'yicha, marhamat. Ko'pchilik reperlarni o'sha hali yaxshi tanimay turib, yaxshi bilmay turib bu sohani bu yo'nalishi yomon bolalarga qo'shib qo'yishadi. Shuningdek, aytib o'tmoqchiman, men o'zim shaxsan men bilish deganlarim ham yigitlar, qizlar bilan ichish chekishdan biz uzoqdamiz va qolganlarga ham tavsiya qilamiz hayotda faqat. Xo'p, tushunarli. Savol bor edi menda, mumkin bo'lsa agar. Nima bo'ldi ki yerda? Sog'lom tarafda bo'lish. Shantir oldim. Shantir. Shantir oldim. Shantir. Shantir oldilarmi?
Xo'p, tushunarli. Savol bor edi menda, mumkin bo'lsa agar. Men chiqazgan shu paytgacha treklarimni bir 70-80% eshituvchilarga yaxshi bir tarbiya bo'lgan. Ko'pchilik meni o'zimga yozgan ham internetdan. Million ta odam yozgan kerak bo'lsa, men shu ashuldan eshitib yaxshi tomonga o'zgardim. Rahmat sizga deb ko'pchilik aytgan. Men meni eshituvchilar misol uchun yaxshi tomonga o'zgarishini xohlayman. Katta rahmat, tushunarli. Bu kishi so'radi-ku. Reperlar faqatgina o'sha yomon mavzularda emas, yaxshi mavzularda qo'shiq kuylab tomoshabinlar, tinglovchilar e'tiborini tortganlar ham ko'p. Masalan, navbatdagi mehmonlarimiz onajonim demak mavzusida qo'shiq kuylashgan Aliyor Brand va J Islamni taklif qilamiz. Yana nikohlaring boqar men tomonga yashirin. Sen tomonga qarasam ko'zaring olmay deb og'itgandim qalbim. Sizning qo'shig'ingiz yoshlarga yoqibdi. Faqatgina mana shunday tarbiyaviy ahamiyatga egami yoki demak Bad Boy, Uzboom, Benazir bular kuylagan jiddiy mavzularda ham qo'shiqlar bormi? Jiddiy mavzularda unaqa yo'q, sevgi temada faqat. Siqilgan temada, lirika temada. Siqilgan temada dedim. Sizdan maqsad nima? Maqsad? Maqsad prosto qiziqishda, hobby. Aytib qo'yaveringlar, maqsad pul topishda, hamma narsani finishda, finalda pul bo'lish kerak. Pul bo'lmasa hozir kim nima qilar? Pul bo'lmasa biron kishi mana bu mayadan olib mayaga qo'ymaydi-ku. To'g'rimi? Ya aytib qo'yaveringlar, nima kerak bor? Cho'chdi O'zbekistonda pul to'lashmayapti, u yog'i endi ayrı masala qilgan ishlaringga. Rep hobby. O'zim boshqa ishda ishlamayman, o'lasiz ishlayman o'zim. Rep hobby qilganmiz o'zimizga. Ko'rinishingizdan davlat ishida ishlaydiganga o'xshamaysiz. Davlat ishida degan bankda yoki anaqalar emas. Qayerda? Katta zavod ishlaymiz. Davlatga qaraladi. Nega hammasi nima deydi bu? Jahl bilan yoki to'polon yoki suk. Voy, bular akamiz basharasi vobshe o'zingiz ham hech normal tepki reaksiya bermayapsiz, ya'ni tanqid qilmayapsiz. Kip rep degan u narsa emas u. Auditoriyangiz qanaqa kengligi? Auditoriya unchalik keng emas, chunki biz unaqa kuchli reperimiz ham deb hali aytganimiz yo'q. Marhamat. Mana hozir Minor o'qiyapti, aytayapti, haqiqiy reper O'zbekistonda yo'q. Men bitta gap aytaman senga. Sen bizadan keyin chiqgansan. Sen hali bizadek auditoriya yig'ishinga qanchadir bordir, balkim yig'ib bo'lgandirsan. Bu yerda sen aytayotgan gaping hammaga tegyapti. Hozir bizni, ko'pchilikni, ekspertlarni, mutaxassislarni ayblashingiz mumkin. Repni tushunmaydiganlar bizga aql o'rgatishyapti deb. Men bir narsani aytmoqchiman. Biz tushunmaymiz. Tushuntiring. Agarda mana shu holat tushuntirsa tushunishmayapti-yu, ya'ni tushunishni xohlashmayapti, ya'ni ochiqchasi. Deb tushuntirmoqchi bo'lsangiz, biz o'sha, demak, ishontira olish, ichkilik masalasida yoki bo'lmasam, siyosatga qandaydir noto'g'ri tushuncha bilan fikr bildirish yoki faqat o'sha negativ, g'azab, alamzadalik bor deb tushunishimiz mumkin. Bu yerda tushuntirishingiz va mutlaqlar masalalar bo'yicha san'ati bo'yicha maktab yo'q. To'g'ridir, lekin davlatda yo'q bo'lishgan sababchan bu o'zlaringizdan bo'lib turdi. Hozir masalan sizlarni bir-biringizni muomalangizni ko'rib turib ham men shunaqa taklif bilan chiqmoqchiman. Shunday bir maktab tashkil etish kerak ekanki, agar ular bir-birini qo'llab-quvvatlasa, agar reperlar shu bir jam bo'lib bir ish qilamiz. Keling, bu maishiy masalalar ko'p, yoshlar ichida muammolar ko'p, hali gaz yetish kerak. Bizlar tashkilot sizni yekigin o'sha narsani sizni bugun auditoriyangizni katta ko'pchiligini yoshlar tashkil qildim ekan, bizlar demak sizdan foydalanishimiz kerak. Bizlar tashkilot sizni qo'llasin, siz bizga o'sha nima bugun bizni qiynab turgan masala bo'ladigan bo'lsa, o'sha masalada auditoriyani yig'ib bering. Maqsadli natija asosan. To'g'ri, bizlar ham ishlaganmiz, men o'zim ham oldin kamolatda ishlaganman. Yoshlar festivallari bo'lardi, yoshlar festivallarida o'sha Shahruxni, Shahriyorlarni, Muzaffar akani biladilar, olib borganmiz. Masalan, bir gün Shahriyor o'sha rep kimida chiqdi. To'g'risami? Unda ovoz auditoriyada unaqa kiyim yo'q. Men hayron qoldim, aeroportda ko'rdimda. To'g'risi tanimadim. Keyin men bordim. Bilasanmi dedim, bugun Qoraqalpoq yoshlari dedim, seni kutib turibdi. Sen bugun qanaqa ko'rinish bersang, ular shunaqa davom qildiradi. Nimaga seni ular kumiring, seni nimang, xohlayapti, kutishyapti-da rostdan ham. Agar sizlar ham auditoriyangizni shunaqa yuzma yuz uchrashtiradigan bo'lsam, sizlar ham kutib oladi yoshlar. Lekin qaysi mavzuda kutib oladi? Qaysi qo'shiq bilan kutib oladi? O'sha narsa bizani bugun qiynab turgan og'riqli nuqtamiz. Shu nuqtadan nazardan men bugun va'dam bera olaman, ayta olaman ham. Bizning 5ta muhim tajabbus muhtaram prezidentimiz shu boshqarma boshlig'i sifatida turasan. Mana bizda ko'cha sporti degan yoki bo'lmasa ko'cha raqsi bor ekan.
şu lider bu ben turberaman. Çünkü ben nuqtai nazardan sizlardan ihtimol. Hadi yok. Litsenziyaga pul to'lash kerak. Qandaydir reperlarga imtiyozlar, ularni qo'llab-quvvatlash uchun imkoniyatlar bormi? Avvalo boya mualliflik huquq haqida gapirildi. Qisqacha gapirmoqchi edim. Fursat bo'lmadi. Prezidentimiz o'tgan yili 60-00 qarorlari qabul qilindi. Unda mualliflik huquqini himoya qiluvchi palata ishga tushadi, yaqin orada. Mana shu nima dedi? Uni huquqiy nimalari bilan ishlab chiqamiz. O'sha tomondan haqiqiy har bitta qo'shig'i mualliflik huquqi o'sha ilgari gildiya bo'lardi, esingizda bo'lsa. O'shanga o'xshab hammasi afonit qilinadi. Nima qilinadi? Har bitta sozandani, xonandani qo'shig'i muallifligini himoya qiladigan palata tashkil qilinadi. Xo'sh, hozir o'sha narsa bormi? O'shanaqa palata tashkil qilinadi deyapti, yo'q qilindimi o'sha narsa? Yo'q, faqat bu yerda aytib qo'yapdim, prosta ko'z bo'yamachilik. O'sha qaysidir ma'noda puli ham tushib turadi o'sha xonandaga nimaga? Xuddi YouTube kanallari sizlarga qanaqa gonorar ajratayotgan bo'lsa, promotordan. Xuddi shunaqa pul ham tushib turadi. Ikkinchi bu hozir litsenziya bo'yicha degan savolingizga nima qiladigan bo'lsak, agarki o'sha ijodiy ko'maklashuvchi vakillar guruhining talablari o'sha matn bo'ladi, musiqa bo'ladi, xonandani ijrochisi bo'ladi. Ana o'shalariga kengashdi nimasiga talabiga javob beradigan bo'lsa, albatta deyadigan bo'lsa, hozir o'sha narsalar to'g'ri albatta. Bor chitka degan narsalar bor. Eminem misol uchun faqat bag'ir-jag'ri bilan aytadi. To'g'rimi? Eminem eshitarkansiz, okay? Men ko'p bilan ijod qilaman. Repda padacha bor, chitka degan narsalar bor. Eminem misol uchun faqat bag'ir-jag'ri bilan aytadi. To'g'rimi? Eminem eshitarkansiz, okay? Men ko'p reper eshitmoqchi edim, короче, plan etdim. Ben bittik bittik de adamlarını kurgen mi? Tonda duramaydı. Ton. Karıcı sizin sorularınızdan taşkarda yapıram ben. O kişi Eminem hakkı da sorul verdi. Bu kişi lakin umumen bir dergilerge puşkanı bir dergilerge aldı da puşkaga aldı bir dergilerde. Sizge Eminem'den sorul verildi. Eminem dedi. Agresif okuydu dedi. Hama koşuklarını dedi. Asosan dedi yani hamasını bulmasın. Cevabı, lekin umuman mavzudan taşardı yani uzun himoya qilishga harakat qilyapti da akamiz endi yeb qo'yganligini bilyapti da bir tarafdan. Unda men aranjirovkani tonida turib karaoke'da ko'rganimda de bitta narsa, men har xil musiqa eshitaman, men bitta yo'nalish, men melomanman. Men jazz ham eshitaman, blues ham eshitaman, rap ham eshitaman, Eminem baqir-chaqir qiladi, baqir-chaqir eshitkim kelganda Eminem eshitaman. Spokoyniy rap eshitkim kelganda men Lil Wayne eshitaman. To'g'ri, repni har xil bor anaqa. Menga uni o'qitishingiz shart emas. Sizga o'qitish shart emas bo'lsa, nimaga mana bu yerda o'tirganlar bolalarga o'qitish shartmi bular? Buni yegizish kerakmi ularga, ya'ni o'sha narsani? Nega imini bir bola reperdan bir dars olish kerak? Men o'sha narsani bo'ynalib yer kallamda aylanyapti-da, tushunmayapman. Men sizga o'qitganim yo'q. Maylami gapirsin. Yo, tonda tura olmaydi. Okay, show biznes vakillari misol uchun, men bizda jonli ijrolar kam. Jonli ijro, men sana berishim mumkin qo'lim bilan, kim jonli ijro haqiqatda misol uchun yor voradi. O'zbekistonda o'z jonli ijro yo, oxirgi marta kim jonli ijroda konsert berdi? Yo, unaqa. Malates, gap yo'q. Kim bu bola? Qaysi reper bu? Lekin chotki-chotki gapiryapti, lekin malates. Qaysi bir hozir aytdi-ku, karaoke'larda dedi, nimasi tura olmaydi, tondan qochadi falan filan, bo'ynaydi, ritmga tusha olmaydi. Qaysi bir san'atkor tushyaptiki u? O'shani aytinglar. Jahongir Otajonov. Bitta Jahongir Otajonov xonasini bilsa faxrlanadi. Mumkin. San'atni bilasizmi? San'atni bilaman. Gapirish. Ha, uzr, aka, keyin sizni bilaman. Onam sizni yaxshi ko'radi. Salomat bo'lsinlar. Lekin jonli ijro juda ham ko'p. Jonli ijro. Siz eshitmagansiz, siz. Chunki menga show biznes kerak ham yo'q, menga qizig'i ham yo'q. Mani misol eshitadigan narsam boshqa. Yo, men show biznes qiziqmasam, aka, menga. Yo, qiziqsam, ashullarimni sotib olishim mumkin. Men ham aytaman. Hozir reperlarni ko'rib turibman. Juda ham stress holatda, oxirga kirib kelganlarga tegishli emas. Stress qovardilaringda, chunki bularda stress qovardilaring, ya'ni psixolog opachamiz. Ya'ni ustiga ma'muday sakra o'rganlaringdan keyin o'zini qanday ifoda qilsin, u stresslanib qoldi-da bular ham. Holatingiz, ruhiy holatingiz qo'pol bo'lsa ham turaman. Meni tan ol deyapsiz hayotga.
kuzgudag aksiz aytadi o'zingni o'zing tan ol deydi. Ya'ni o'tirgan reperlar hech qaysi o'zini o'zi tan olmagan. Agar bugun fonogrammada qaysidir xonanda qo'shiq aytgan bo'lsa, o'zi yo'ldaligingizni, to'g'ri ishni bajarayotganingizni va hech kimga hech qachon isbotlashga majbur emassiz. Va o'zingizni mana o'tiribsiz, hozir hayotga nafrat bilan qarab o'tiribsiz. Ichimdan savol o'tdi. Siz hayotni sevasizmi? O'zingizni sevasizmi? Kasbingizni sevasizmi? Bu tashqi tomondan isbotlanadigan ish emas. Nadiyaps opa, meni mavzudan qochib ketdingiz. Yo'q, qarang. Men ham shunga hayronman. Kimdir tanqid qiladi ha bizani? U kishi endi bu kishi ham vobshe endi tushunmayotgan ayol ekanda, tushunmayotgan inson ekan. Endi u kishi ham kak butta endi men ham shu yerda bir gapirib qo'yin, endi ekspertizalardan bittasi mana u deganday gapiryapti-da. Tanqid insonni o'stirish kerak, xatolarini to'g'rilashga sababchi bo'lish kerak. Mevali daraxtga tosh otishadi va eng avvalo suv quyildimi sen o'sasan degani. Va unga javob berish shart emas. Men siz bilan tortishmayapman. Mutaxassis sifatida holatingizga qarab javob. Tugab qoldi bu. Alo, suv quyildimi sen o'sasan degani. Va unga javob berish shart emas. Men siz bilan tortishmayapman. Mutaxassis sifatida holatingizga qarab javob berib. Tugab qoldi do'stlar, 43 mingta ekan, значит, originalni ko'rmayapmiz bu safar ham biz zaldashdi dedi. Yani dostlar nima deyinki fikirlerimde hammasini aytdim ko'rganlaringda hammasi o'ynaydi bu yerga yig'ilib olib qoralash uchun kepti de karuchi ponni bularni qoralaymiz karuchi ijod qilmoqchi bo'lgani ham ijoddan sovutib yuborish uchun kepti de bu yerga haqli deb topmadim bularni o'layger yani ichida o'layger birontasi bu yerga yig'ilib olib bularga naborot bir litsenziya qandaydir o'ynagida ijobiy fikrlar nima qilishligini aytish kerak edi, kitobga yopishib oldi, adabiy tilga yopishib oldi. Endi bo'layotgan narsani gapiringlar, endi televizorga chiqib olib bunaqa o'z televideniya degan narsa bu mana shunaqa safsata narsalar bilan to'ladi. Kallalaring ishlasa televizor ko'rmanglar, sizlarga maslahatim. U televizorda barisi bo'ynagiday hammasi o'ylanib, как положено o'ylanib bichilgan narsalarni ko'rsatadi. Odamlarni manipulyatsiya qilishadi, ya'ni tushunyapsizmi? Miyasini undan keyin bilmadim bularga bir shart sharoitni yaratib berish uchun qandaydir narsalar qilish kerak, bularga imini mualliflik huquqini berish kerak, qo'shiqlari masalan o'ziniki bo'lish kerak, qo'shiqlarning orqasidan pul ishlash kerak, bular shunaqa narsalarni yo'lga qo'yishlaringa o'tirib olib buni kitobdan she'r yozdi. Ammo bu kishi o'zidan odamcha ayasi bo'lgan. Nima desa endi unga bilat xo'p deb qo'yish kerak, bular o'zini kak butta u ham bilan aqlliman deb bo'ynagiday faraz qilyapti-da. O'zidan tanimaganlikni yasab olib, endi xafa bo'lmang, sizni ham tanimas ekanmiz, endi tanib oldik mana. Akamiz o'zi menimcha bu yerga PR ishlash uchun kelganda, значит, bo'ynagida hech kim tanimaykan, u men xalq tanisin deb endi PR'lar o'shanda ishlanadi. Bir negativ fikr bildirsam, bu yerda komplek uzrabga degan, men ham bir soyada tanib olaman deganda, endi gap yo'q. Maladiz niyatingizga yetdingiz dedi. Xullas video ham juda uzun bo'lib ketdi do'stlar, ish qilib oxirgacha ko'rasizlar degan umiddaman. Oxirgacha ko'rganlar like'ga yoz, kommentariyaga yozib qo'ysin do'stlar, meni hozirgi so'zlarimni oxirgacha ko'rdim deb yozib qo'ysalaring gap yo'q, haqiqatdan meni videolarimni sevib tomosha qilayotgan muxlislar bo'lasizlar. Va do'stlar, ko'pchilik aka deydi efirimda donatni yoqmagansiz, nimaga yoqmadingiz, u yoq bu yoq deb. Endi telefonda efir qilgan uchun do'stlar bo'lmasa kerak ham bo'lmadi, bir ikki ko'rdim, bir ikki video videolarni qilishga harakat. Agar menga haqiqatdan yordam bermoqchi bo'lsalaring, moliyaviy tarafdan yordam qilmoqchi bo'lsalaring, shu kommentni ustida dollarni rasmchasi bor, yurakchali, ya'ni rahmat, o'zbekchasiga rahmat deb yozib tursa kerak sizlarda, menda tashakkurlar deb yozib turadi. O'sha yerda ko'rsa, o'shani bosib, o'sha yerdan moliyaviy tarafdan yordam qilishlari mumkin. U yerda kichkinagina miqdordan boshlanib ketaveradi, masalan kattalab ketaveradi. O'sha yerga bosasizlar, o'zingizlar to'g'ridan to'g'ri yo'llandiradi bo'ynagiday kartalaringizni. Kirasizlar, necha pul tashlamoqchi bo'lsalaring, uni belgilab tashlasalaring, kommentariyaga necha pul tashlaganlaring, o'sha yerda yozgan fikrlaring hammasi kommentariyada ko'rinib turadi do'stlar. Va u men YouTube hisobimga tushadi to'g'ridan to'g'ri. Karta parta yozishim shart emas, meni yerga to'g'ridan to'g'ri YouTube hisobimga kelib tushadi. Xullas do'stlar, bugungi video bu yergacha edi. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman do'stlar. Yana yangi videolarda ko'rishguncha, xayr.